deydimi oğlum? Sizni nima qilaman dedi. Ha bo'pti, sharmanda qilib qo'ymang. Sizni jonim desam maylimi? Mayli. Asalga o'tirib yeb qo'yishingda. Oğlum, faqat asal deganlar. O'zim bilaman mayalas. Qara endi, oma. Mana, qaradim. Jon qadim begim. Choy qolibdi-yu, qonimni qo'yib bersan, ichasizmi? Hozirdan qoningizni ichishni o'rgatmang. Shashilmasangiz ham umringiz oxirigacha sekin ichadi qoningizni. Dada, tefalga bitta suv qo'yib qo'ying. Nimaga? Bu dunyoda choy ichamizmi? Qana choy ichasiz o'g'lim? Qora choy ichasizmi yo ko'k choy ichasizmi? Lizbe choy olib keling dada. Ha, qora choy olib kelingmi? Novat qo'shib, ha? Yo'qda. Bo'pti, men magazinga chiqib kelaman, ha? Shoshilmay kelavering dada. Yaxshi bo'lardi dadajon. Sizga yetishguncha yuragim it yuragi bo'lib ketdi. Hamma qizlarni sevdim. Nima? Mana shu litvo bilaman. Qani? Itop oldingizmi, o'g'lim? Choy olib keldingizmi dada? Endi olib kelaman. Bo'pti. Foydag'ligimda yayrab yashnamadim. Ichimni o'tganini ishtonim bildi. T'écoutes la plaque, Paris sans adéquat.